Kaplıcan, şakarsan şakar. Cinnuni. Kde je tvoje mama? Buharo! Kızıl alma, kızıl alma. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum sevimli kanalining sevimli muxlislari. Mana va'daga vafo. Hafta o'tib yana siz bilan diydor ko'rishyapmiz. Bugungi qahramonimizni tanishtirishdan oldin ularni yaqinlarini taklif qilsam, birga kutib olsak. Marhamat. Teatrimizning onaxoni, O'zbek milliy akademik drama teatrini ustoz aktrisasi, O'zbekiston xalq artisti To'ti Yusupovani kutib olamiz. Yanapta O'zbekiston xalq artistimiz Gulchehra Jamilova. Aktyor, rejissyor, O'zbekiston xalq artisti Baxtiyor Ixtiyorov. Yana bir O'zbekiston xalq artisti Zuhra Ashurova. Marhamat, keling. Azizlar, keyingi mehmonimiz ajoyib kino rejissyor Hilol Nasimov. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist G'iyos Boytoyev. Kinorejissyor Ibrohim Rasulov. Teatrimizning ajoyib aktrisasi, jozibali aktrisamiz Dilnoza Kubayeva. Keyingi mehmonimiz qahramonimiz bilan doim birga, doim ham fikr, ham nafas O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Yodgor Sa'diyev. Endi sizlarni maqtal qilmasdan mana bugungi qahramonimizni sizlarga e'lon qilmoqchiman. O'zim ham yuragim o'ynab ketyapti. Keling, qahramonimizni alohida gul bilan kutib olay. Bu bizni doimiy bizni qo'llab-quvvatlaydigan Belarus gullar do'koni biz bilan doim birga shu gullar bilan bugungi qahramonimizni O'zbekiston xalq artisti Erkin Komilovni kutib olamiz. Farhodjon. Farhodjon. Labay. Bu yo'laydan kirib kelayotganlar bu Erkinning yaqinlari ekan, biz begona ekanmiz, ha? O'zbekiston xalq artisti, davlat mukofoti sovrindori Yoqubahmedov. Sevimligim, qadrdonim, do'stim, ukam, og'aynim 45 yildan beri birga ijod qilib kelayotgan teatrning eng fidoyilaridan ajib bir artist, xalqni sevimli artisti Yoqub ukasi Erkin. Keyingi boshlovchi men bo'laman shikilida. Rahmat, rahmat, o'tiring, rahmat. Teatr va kino aktyori Erkin Komilov 1946 yilda 20-iyul kuni Andijon viloyatida tavallud topgan. Erkin Komilov 1968 yili Toshkent davlat san'at institutini tugatib, Hamza teatrida aktyor sifatida o'z faoliyatini boshlagan. Komil Yashinning Yo'lchi yulduz dramasidagi avaz Erkin Komilovning teatrda yaratgan birinchi obrazi hisoblanadi. Erkin Komilov dramatik, tragik va komik rollarni bir xil muvaffaqiyat bilan qiynalmasdan erkin o'ynay oladigan aktyor hisoblanadi. O'zbek film kinostudiyasida dublyaj qilingan ko'plab filmlarga ovoz bergan Erkin Komilov televideniyada yaratgan bir qator obrazlari orqali xalqimizga yaxshi tanish. Ayniqsa u Girdob videofilmi orqali Aziz Qosimov sifatida xalqimizga yaxshi tanilgan. Erkin Komilovning mehnatlarini qadrlab hukumatimiz uni 1998 yili O'zbekiston xalq artisti unvoni bilan taqdirlagan. Mana muhtaram aziz muxlis, bugun
qahramonimizni ham bilib oldingiz. Endi yaxshilab joylashing. Keling aka, sizdan boshlaylik. Eslang, nimalar bo'ldi o'zi bu? Assalomu alaykum ustozlar, hamkasblar, shogirdlar. Bizi bolaligimiz qishloqda o'tgan. To'g'ri, bolalik bu xudoga yaqin payt bo'ladi o'zi. Asli o'sha qalbga hali turmushni g'uborlari qo'nmagan payt, mustasno payti bolalik bo'ladi. Erkinboy, tur, molga o't olib kel. Xo'p, dada. Erkinboy, tur, qo'yni o'tlatib kel. Xo'p, dada. Erkinboy, tur, agar chof qo'y. Xo'p, chof qo'ydim, dada. Endi tur, agar kartishkaga joy ol. Ega tor. Tur, agar piyozga. Tur, agar savjiga. Xo'p, dada. Paxta terim, yugur, yugur, yugur. Qachon bu balog'atga yetar ekanmiz, qachon katta bo'lar ekanmiz dedim. Katta ham bo'ldik, balog'atga yetdik. Mana qarang, bizning baxtimizni balog'at yoshidagi eng baxtli onlarimiz institutga kelganda hujjat topshirganmiz. Alloh rahmatsin, Hojakvar Nurmatov, men Muhammadjon Subhxo'jayev, Milliy Hamza teatri, hozir Milliy O'zbek akademik drama teatriga keldik. Endi qarang, bu muhitni qarang. Agar shu boshqa muhitda bo'lganimizda, balki shu yosh shunaqa tomoshabinning dilidan, tilidan joy olmasdik, balkim. Bu Allohning inoyati, fazli karami. Shukur Burxonov, Olimxo'jayev, Nabirahimov, Sori Ishon Turiyeva, Amin Turdiyev, G'ana Azamov, Ikroma Boltayeva, xo'sh Zaynab Sadriyeva, Zamira Hidoyatova, Toshxon Sultonova, Muhammad Umar Xo'jayev, Qudrat Xo'jayev, ularning adog'i yo'q. Mana bugungi kungacha 44 ta buyuk aktyordan judo bo'libmiz. Endi qarang, ana shulardan tomchi-tomchi o'rgandik. Sahnada yurishni o'rgandik. Sahna ortidagi odob-qoidalarni o'rgandik. Mana bugungi kungacha ana shulardan saboq olib kelyapmiz. Bolalikning ko'chalari tor emasdi, g'am tashvishga urg'ak dilim zor emasdi. Chiroyli kirish so'zi bo'ldi. Mana yoshlar ko'p o'tiribmiz. Erkin akam aytgandek, hammasidan tomchi-tomchi o'rganganmiz. Haqiqatan ham biz o'rganamiz. Orqadan yurib, bu shogirdlarning vazifasi o'rganish. To'tapajon, Erkin aka, qachon ko'rdingiz bu yigitchani sahnada? Shular haqida bir eslang. Erkinjonni birinchi ko'rganimda Yo'lchi yulduzida. O'sha spektaklda ko'rib, to'lakam rahmatliklab hammasi, "Ha, bu odam bo'ladi" degandilar. O'sha rollardan keyin Erkinjon bilan yana biz juda ham chiroyli uchrashuvlar qildik. Bu kella qo'zg'alarida. Chunki o'sha epizodni o'zlari yozib kelganlar. O'zlariga o'zlari shu yozib kelganlarda, chunki hammani qoyil maqom qilib qoldi, o'ynab qo'yganlardan keyin o'shanda, "Ay, onajon, bu muxbir ekan, radiodan kelibdi. Hujjat, ko'rsat hujjatingni." Voy, oyjon, radiodan ekan, qarang, rejissor ekan. Sen haligi munaqa, munaqamisan? Ya! Uddi rejissyor! Men rejissyorman! İkinci spektaklimiz bu Ufuk idi. Ufuk, Said Ahmad'ın asarları ikalasi ham. Şu Ufuk'ta biz partner bo'lib o'ynadik. Chunki artistni, haliga yaqin insonni faqat yaqin qo'shni bo'lib sinaysan yoki bo'lmasam quda bo'lib sinaysan degan gaplar bor. Partner bo'lganingizdan keyin bilar ekansiz. O'shani ichki holatini faqat men Erkinni shunaqangi bir to'la to'kis hali butun vujudi, butun tomiri ishga tushganda men shu ikkita spektaklda ko'rganman. Endi boshqasida partner bo'lmadim men, lekin shu ikkita spektakldan keyin Erkindan ham ko'p narsani o'rgandim. To'tapam hali hujjat so'raganini gapirdilar. Erkin akam o'zlari aytib berganlar. Bir kuni shu hali hujjatni ichgandir, 3-4 rasm bo'lish kerak-ku. Erkin akam bir ayolni rasmini tarmashtirib, hujjat deganlarida hali guvohnomani berganlarida, keyin to'tapam bunday qaraganlarda, voy o'lay deganlarida Zaynab opamga berganlar. Zaynab opam bunday qarab
De Erkin akamga qarab, ha, quyib qo'ygandek o'xshar ekansan. Yaxtiga, Erkin akaga necha marta vig'ir bergansizmi? Berganlar. Yo'q. Necha marta so'kishim eshitgan. Hech qaysi direktor ko'rganmisizlar, mana bosh teatrdan o'tirishibdi. Urushadi, boshqa qiladi, raport yozib ishdan haydaydi, yoqmagan monolog yozib qo'yadilar. Shunaqalar qiynaydigan qatorda bo'lganmilar. Ayting shuni. Ayting. O'shandagi tuzaldi-da. Erkinni o'zi ham tuzaldi. O'zbek san'atkorni yaxshi ko'radi, san'at yaxshi ko'radi, ayniqsa teatr san'atini juda ham sevadi. Juda ko'p joylarda bo'lamiz. Yoqib aka, nega qaramaysiz? Hali ham yosh ko'rinasiz, deyishadi. Shunaqa o'zi to'g'rimi? To'g'ri. Yoqib aka? Aytamanki, aytaman. Qaramaysiz. Chunki meni erkinim bor. Siz shakka qolamiz-ku? Men ular bilan tortishim. Bemani gaplar aytsa-chi? Gap talashish, harakat qilish nima kerak? Shunday qildim deng. Chunki Erkin meni yoshim, o'zini yoshini menga berib, meni yoshimni o'z oldida yuribdi hozir. O'shaning uchun qaramayman. Mana bu gapingiz hammamiz uchun yodgorlik bo'ldi. Oxirgi gapingiz tesha tegmagan gap bo'ldi. Sen teatrga kelmaganingda nima bo'lardi bu odam bilan? Yana ham yuqoriga ko'tarilgan bo'lardi. Hozir yarim so'rab qo'yapti mendan. O'zbekiston xalq yozuvchisi Muhammad Alika o'tiribdilar. Bular ham hamma joyga bormaydi. Erkin Komilovni shuncha ijodlarini hurmat qilib kelibsiz, qadamingiz qasanoat aka. Erkin Komilov o'zi kim siz uchun? Avvalo Erkin Komilov do'stim. Birinchi galda. Ikkinchi juda katta san'atkor. Endi san'at deganda biz shunday tushunamizki, bu yo'q narsani paydo qilishda. Erkin jonni mana aktyor sifatida mana gapirilyapti, mana Yoqub aka aytdilar, To'tapom aytdilar. Haqiqatda hali juda ko'p fazilatlari bor, asta-sekin bir ochiladi. Bugun eshitamiz, xudo xolasa. Mana yaqinda Mirzo Ulug'bekning obrazini ham juda chiroyli olib chiqdingiz. Qarang endi, Mirzo Ulug'bek, bilmayman, dunyo adabiyotida shunday bir siymo bormikan, shunaqa fojiali siymo. U juda qiyin topish, qiyin. Mana shuni mana qanday qilib aks ettirish kerak shuni? Bu tomonda onani talabi boshqa. Bu yoqda bolalar talabi boshqa, dunyoning talabi boshqa, hayotni oldiga qo'ygan masalalar boshqa mutlaqo. Mana shuni ichida qorilgan bir ajoyib ulug' insonni siymosini olib chiqqanlarini ko'rib men juda ham haliga bu tabiatda xursand bo'ldim. Yoqib akani erkinida. Yo'q. Mana yoqib akani erkinlikligini haqiqat. Rahmat. Azizlar, bilasiz, men hali ko'rsatuvni boshda aytdim. Biz san'at ahli, teatr, musiqa, ashula bir-birimiz to'ldiruvchimiz. Uchrashuvimizda bugun bizning kichkina bayramimizda ajoyib xonandalarimiz ham bor. Sinim o'tiribdi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, ichki ishlar podpolkovnigi Tojibar Azizova o'tiribdilar. Assalomu alaykum, hurmatli aziz ustozlar. Men Erkin akam bilan bitta joyda tug'ilganmiz. Bitta shu o'sha Qirg'izistonning chegarasida faqat o'rtamizda chiroyli bir Akvara daryosi bor. U tarafida Erkin akam, bu yog'ida biz. Men Erkin akamni shu o'rta maktab bitirayotganimda Erkin akam Toshkent kel olgohni bitirib, mana Hamza teatrida ish boshlagan paytlar edi. Xalq ancha tanilib qolgan vaqtlar edi. Shu qishloqqa kelishlarini orzu qilardim, lekin hech ham ko'ra olmasdim Erkin akamni. Bu vaqtlar kelib, o'rta maktab bitirib shu olgohga kelayotganimda otam rahmatli aytganlar menga. Agar siz ham qizim shu Erkin Komilovda san'atga halol, vijdonan xizmat qilib, siz bilan ham qishloqlaringiz shunaqa faxrlansa, san'atkor bo'ling deganlar. Mana shu Erkin akamga havas qilib, mana Toshkent kelib ijod qilib, kammi ko'pmi ijod qilib yurmiz. Sog' bo'ling. Shahamu, sabırlar.
chiroyli qo'shiq eshitdik. Oqsoqollar stoli. Har gapirganimda bir ko'zim shu tomonga ketib turadi. Nojoy gapirib qo'ymayapmikanman deb. Ayniqsa bu yerda olimlar, adiblar, direktorlar, rejissyorlar, bosh rejissyorlar o'tirishadi. Ular bilan gaplashish ham qiyin, shu xayolim shu tomonim shaqib ketib turadi. Ayniqsa Baxtiyor aka mana hozir sal jiddiyroq o'tiribdilar. Xush kelibsiz aka. Rahmat. Sizdan ham bir shirin so'z eshitmoqchiman. Keling, eslaylik bir. Farojon. Men o'ylagandim, san'atda eng baxtiyor inson manman deb. Lekin bugun bildimki, mendan ham baxtiyorroq inson bor ekan. Bu Erkin Komilov. Lekin Erkin Komilovni baxtiyor qilgan kimlar? Bu akalari Yoqub aka, do'stlari Yodgorjon. Afsuski meni hamma akalarim o'lib ketgan. Joylari jannatda bo'lsin ularni. Men Erkinjonning san'atini juda hurmat qilaman. Bu inson bitta narsani isbot etdi. Ampula degan narsa bor. Shu eng ampuladan ali Shurik bor-ku aktyor. Demyaninka. Shu aktyor butun umr men Gamletni o'ynayman degan. Kelik bir dana kinoda Shurik to'g'ri kelgan. Boshqa bir komediyani narsalar o'ynagan. O'ynagandan keyin men Gamletni Shurik qana Gamletni o'ynaydi degan. Abetta shuncha drama, tragediyalar o'ynab, ha? Kelinlar qo'zg'oldi, hali to'tap aytganday mana bir muxbirni o'ynab qanaqa o'ynadi. Yana Ulug'bekka qaytdi hozir. Yana Ulug'bekka qaytdi. Men Erkinjonni bitta narsasi bor. Erkinjonni ham insoniy tomoniga qoyil qolaman. Yana teatrda yillar davomida manman degan rollarni ijro etish. Shunda ham yetakchi albatta to'tapa. Yodgor, Yoqub akam. Men unaqa bunaqa bir narsani o'ylabgina gapirganim yo'q-da. Chunki o'sha qayayrapalar boshqalar borki teatrda faiz bor. O'shalar bo'lmasa faiz bo'lmaydi. Endi o'shalar qatori Erkinjon amini shogirdlarim dedi-ku. Hozir mana o'sha yerda o'tiribmiz. Har bittasi kelib to'tapam bilan ko'rishib, boshqa bilan ko'rishib. Men havasim keldi. Men shuni chatdim. Bu inson baxtiyor inson. Mudra, rahmat. Mana bitta yana kiyola kelib, Mahmadali qilsam jim deyman chunki qaynota betta bor. Shaysan hammasi o'zimizniki yig'ilganmiz. O'shaning uchun mana bu yerda Hilol Nasimov o'tiribdilar. Erkin akamni juda ham ko'plab odamlar vaqtlariga qarab to'ylarga yubiley deymiz ammo marosimlarga chaqirishadi endi. Lekin juda visoka plach, juda ham bir baland narxda boradilar bilaman. Ko'p joyga borgilari kelmaydi. Endi men bir rolga taklif qildimda, o'sha Erkin aka dedim, mana mana shu rol desam, o'sha Gumrohlar filmida shu Turkiyaga boriladigan bo'ldi-da. Shunda menga hattoki shunaqangi bir sahnani aytdilar, men nima demoqchiman? Bular ijodkorlar-da, misol uchun o'sha oldingi filmda ham misol uchun o'zlarini shu o'ynagan personajlarni sindirdilar. Qaysidir ma'noda-da boshqa tomonga yurdilar. Endi Turkiyaga borsang, hammamiz ham ijod qilamiz. Endi jim turing siz. Endi Erkin akam eng qizig'i shunda bo'ldiki, o'sha g'urbatda g'arib shodmon bo'lmasin emas, ruboyisini etaman deb shotda turib, men bilan fikrlashdilar. Har bir sahnani ko'rib chiqdik. Esingizdami Erkin aka? Va juda ham bir yaxshi o'rnini topdi. Lekin shunaqa bo'ldiki, palon kun ketamiz degan vaqtimizdan sal surilib bilet oldik desam, Erkin aka menga shunda qarab qoldilar. Ha, Erkin aka, tinchlimisan? Hilol, bu syomkani surish iloji yo'qmi dedilar. Endi butun boshli guruhga ketyapti. Bilet olingan, zo'r olingan. Nima bo'ldi desam, men bir joydan zaklat olib qo'yganman, 1000 dollar. Bu Buxoroga borishim kerak edi. Men endi nari borsa o'sha pulni bir shuncha vaqt yurib kelganlarda ham 10 dan 1 dan kamrog'ini to'lalaman. Endi davlatda o'sha paytda shunaqangi tariflari bo'yicha-da endi. Endi shunday o'yladi. Menga juda ham bir g'alat bo'ldi. Shunda aktyorni shunaqangi bir biz bir o'zimizga bir mo'ljallab qo'ygan epizodlardan qanaqa qilib voz kechaman? Endi qo'lim kalta. Erkin aka,
نمی دسیز شو اند من خواست نرسه دیامی من برو کتته سیزه روزهاریز بار آیلیز بار دنده خیلال دیدله من شو رول اوینی من من چخرمن اونگه چونترمن پل قیتی بیرمن دلر یا بزمونم بارب یا مایان تورب شه از دمگن شه همین قدر شه گنرارگه کینا اچون سنت اچون ماشنا که نرسلدن کری بسه شرط کچ بارده یا انشالله رحمت رحمت. Uşunda köpçülüğü alda etmedi. Uşunda etken sanki keyingi kinoda çıkar biremen de yazdı. Ben 1984 yılı yine Erkin Akam az eslalası mı yok mu? Biz abituriyent idik. Toshkent Davlat Tiyatr ve Rassomchilik Sanatı Institutiga okuşka kirgani kelgan biz. Bir payt abituriyentlerde orasını gap ketdi. Erkin Komilov turibdi ekan. Institut oldida Erkin Komilov turibdi. Hammamiz bordik. Ancha yosh yigit qizlar o'rab oldida Erkin akam bir-bir ha mana qo'lidagi hujjatlarni ko'rib chiqyapti-da sen qayerdan kelding? Ha, qaysinga topshiryapsan? Keyin menga navbat keldi-da bunday attestatni ko'rdi, bironta to'ri yo'q, hammasi 5-da. A sen bu yerda nima qilib yuribsan? Aytdim, men shu qiziqaman, aktyor bo'lmoqchiman desam, yo'q, sendan aktyor bo'lmaydi, chiqmaydi. Nimaga? Biz serioz eshityapman, jiddiy eshitib turibman. Aktyor bo'lish uchun attestatda hech bo'lmasa 3ta 3 bo'lish kerak. Erkin akam hazillashdim, omadingiz bersin, duolar qildilar endi o'sha paytda. Mana ana undan keyin bizi birinchi ijodiy ishimiz mana shu Qizg'aldoq filmidan boshlandi. Qizg'aldoq filmida shu bosh qahramonda Og'abek Sobirov, Ra'no Shodiyeva o'ynardi. Keyin kichkinagina bir ota roli bordi, kichkinagina. Erkin akam uylarga bordimda, Erkin aka bir dardli yuragida bir dardi bor, yuki bor narsa bo'lsa aytsang men o'ynayman. O'zi kechirasiz, shunaqa bo'ladi. O'zi asli kattaroq rol bo'lsa chaqirasiz. Kichik rol bo'lsa uyga borasiz, uyga borib ko'ndirasiz. To'g'ri, to'g'ri aytasiz. Yo'q. Yo'q, kichkinadan. Bordim, Erkin aka, mana shunda kichkinagina rol borsam, o'qib bir varoq narsa o'qidilarda, bir aylanib qaytib kirsam, Erkin akam yig'lab o'tiribdi. Yig'lab o'tiribdi. Ibrohim menga dedi, seni beradigan pulingni ham qiziqi yo'q. Lekin dedi, shuncha voqealar o'tyapti ekan, shu ota yo'qmi dedi. Shuncha voqealarga otani munosabatini ko'rsatilmaydimi dedi. Ana shu kelgan, ana shu Erkin akamni o'zlari bilan maslahatlashib, o'zlari ko'proq mana men aniq ayta olaman, Qizg'aldoqda ham, Jida gulida mana Anvar Sobirovning bobosini o'ylaganda ham ana shu rollarni tug'ilishiga asosiy sabab bo'lgan Erkin akamni o'zini o'zi topgan obrazda. Men juda ham xursandman. Mani o'zimi, mani rejissyorlik ishimda ham, mani san'atdagi ozginagina ishimizda Erkin akamni katta mehnatlari bor. Katta maslahatlari bor. Sog' bo'ling Erkin aka, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Endi bizni bu yerda yo'q rejissyorlar ekranda ko'rib turgan bo'lishi mumkin. Yaxshi maslahat bilib qo'ying. Agar rolingiz yaxshi chiqsin, filmingiz yaxshi chiqsin desangiz, shunaqa aktyorlar bilan maslahatlashing ko'proq. O'shanda mana ko'p narsa bo'lgan voqealar hamma biladi. Endi men o'ylaymanki, mana shu stolga kelganimda Zora vali aralashmasa. Men umuman aralashmayman. Bizi teatrimizni mana aktrisalari bir-birini to'ldiribgina, chiroylikgina o'tirishibdi. Bular har qanaqa davrani hali yoqmagan aytdilar, qizlarimiz qolib ketib qoldi bu yerda deb. Bular shu yerda o'tirsa ham shunday quyoshday o'tiradi bular. Bular o'zi katta-katta davrani to'riga chiqadiganlar, lekin kamtargina o'tirishdi. Qani bir olinglar. Aktyorlar ichida eng serqirra ijodkor deyman. O'sha multfilmdagi Qunduz boboni olasizmi, kinoda suv yoqalab olasizmi, teatrdagi rollarini olasizmi? Ayniqsa boshqa viloyat teatrlari bilan repetitsiya qilib katta-katta rollarni o'ynash uncha-muncha aktyorni qo'lidan kelmaydi. Samarqand viloyatida viloyat aktyorlari bilan ular qancha xursand bo'lishdi. Mirzo Ulug'bek o'ynadilar. Mana kuni kecha Qashqadaryo teatri bilan Oq kema asarida boboni o'ynaganlarida men ko'zimda yosh bilan tabrikladim shu odamni. Juda ham mehnatkash, haqiqatdan o'zini sohasini fidoyisi deb ayta olamiz Erkin akani. Umrizo bo'lsin Erkin aka. Yostuni g'aroyibatlarida Shakespeare asarida biz birga o'ynaganmiz va yana yaxshi spektakllarda birga o'ynasak deb umid qilamiz.
Endi Erkin akam hozirgi uylari shu teatr shunday yonida-da. Ha, ro'parasida. O'zlari ham aytib qo'yadilar. Oynadan qarab tursam, Rixsvoy avazib kirib ketdi. Qarasam chiqmayapti. Ha, demak oylik berayotgan ekan. Mani uyim ancha uzoq bilasiz. Erkin akamni kishi o'tda bo'lgandan keyin pastga tushadilar, o'tda mashg'ulotlar o'tkazadilar, yuradilar, rollarni qaytaradilar. Dey, mani kelib qolsam, assalomu alaykum Erkin aka desam, Zuhra, nega kelding? Bugun oylik bermayapti. Og'ri bo'lsang, oylik yo'q bugun deylar. Endi biza haqiqatan ham Rano aytgandek, bizaga juda ham qiziq teatrdagi aktrisa aktyorlarni yondan ko'rish, yaqindan ko'rish, hamsuhbat bo'lish, ular bilan rol o'ynash juda ham qiziq bo'lardi-da. Endi biz ham 83-yil teatrga kelganimda Gulchehra opam, Erkin akam, ularni yonma-yon ko'rsam, hattoki mahallamdagilar aytishadi. Sen bilan ham gaplashishadimi deyishardi. Nabrahim bilan ham gaplashasanmi? Shukur Burxon bilan ham gaplashasanmi? Gulchehra Jamilovani Erkin Komilov ko'rdingmi deyishardi. Endi bularni gumbillagan payti, o'sha Aziz Qosimov o'ynagan paytlari bo'lganda. Rejissyor bo'lib endi mayli 10 yildan beri teatrda, 12 yildan beri yonma-yon ishlasak ham, unaqa juda yaqin bo'linmaganda. Bir anaqasi rejissyor bo'lib bir narsa zadachi berish yo bir anaqa yoniga bir narsa qo'yish qiyin-da aktyor. Yonida kecha aktrisa bo'lib yurib, bugun undomas Erkin aka mundoq deyish qiyin. O'tirmang, bitta joyi bor, shu mana Gulchehra opam o'ynaganlar, partnyoridalar bilan qor odam kasal bo'lib shuni hovlisiga kelib qolsa, bu qor odam deydi, o'sha yerda mol doktor yurgan bo'ladi, bu qor odam desa, Erkin aka nimaga bizni uyga keladi degan gaplari bor edi. Keyin Erkin aka dedim, shu gapingizni shu xotiningizga qarab ayting deyman. Har safar vrachga qarab aytadilar deb, bir mundoq qaradilar menga, deb qo'ydilar. Ketdi, ikkinchi marta yana repetitsiya o'sha joyiga kelganda, eslaridamikan deb tursam, yana qaramadilar-da, nimaga bizni uyga keladi deb, yana vrachga aytyaptilar. Oxiri yana yuragi yutib, Erkin aka, mana shu joyda shu gapingizni, shu frazingizni xotiningizga ayting, juda ham yaxshi chiqadi o'sha joy. Shu bilan men qildira olmadim shu narsani. Spektakl o'ynalyapti, Turkistonda premyera, zal to'la odam. O'sha joyga kelganda, shundoq xotinlarga qarab, qor odam kelibdi, bu qor odam ekan desam, mundoq qarab Gulchehra, "Ha, nimaga bizning uyimizga keladi?" deydilar-da. Endi odamlar ko'zini oldiga bir zumda keldi-da, qor odamdan xotinini rash qiladi-da o'zbek. Uy kulga ketdi, qarsay ketdi. Aytdim, voy, qildilar, eslarda qolgan ekanda endi degan narsa bilan endi bunaqa topish nima deydi, uni topilmalar odamga har doim qiziqdi. Spektakl tugadi, nima deb qo'yalimda kelib, ha, gaplar. Anu joyini ko'rdingmi? Zo'r qildimmi? Ko'rdingmi? Mana mana shunaqa narsalar topaman deb qo'yalar. Qo'shiq eskim kelyapti. Ustozlarning o'tirishi haqiqatan ham umr o'tib ketyapti, juda tez o'tib ketyapti. Loy mana aziz odamlar deyapmiz. Bizda bir qo'shig'imiz bor, aziz odamlar, mehrli bo'laylik. Shuni aytsam bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Faqat qo'shiladigan joyda hammamiz qo'shib turishga harakat qilamiz, baylimi? Bu foniy dunyoda barcha animat. Shodlik u qayg'ular bar omonat. Lekin inson zotiga xos bir fazilat. Mehrli bo'laylik aziz odamlar. Lekin inson zotiga xos bir fazilat. Mehrli bo'laylik aziz odamlar. Aziz odamlar, aziz odamlar, mehrli bo'laylik aziz odamlar. Aziz odamlar, aziz odamlar, mehrli bo'laylik aziz odamlar.
qaysar dunyo ekan bu qaysar dunyo taqdir jafosidan ko'z yoshlar daryo ey yaxshi odamlar bo'lmang beparvo mehrli bo'laylik aziz odamlar ey yaxshi odamlar bo'lmang beparvo mehrli bo'laylik aziz odamlar aziz odamlar aziz odamlar mehrli bo'laylik aziz odamlar aziz odamlar aziz odamlar mehrli bo'laylik aziz odamlar Hech kim bo'la olmas-ku dunyoga ustun Shu sabab bu nozik ko'nglimiz uchun Mehrli bo'laylik aziz odamlar Shu sabab bu nozik ko'nglimiz uchun Mehrli bo'laylik aziz odamlar aziz odamlar aziz odamlar mehrli bo'laylik aziz odamlar aziz odamlar aziz odamlar mehrli bo'laylik Aziz odamlar mehrli bo'laylik aziz odamlar Ana hozir Erkin akamni singillari o'tiribdilar Zarif opa. Marhamat. Akam bolalik davrini boshlaganlarda men ham o'sha davrga qaytdim-da. O'sha qiyin mashaqqatli davr dedilar to'g'ri lekin aka qaniydi hayot charxpalagi orqaga aylanib hech bo'lmasa bir oy shu to'r opa uka aka singil bir tom ostida yana yashasak qaniydi o'sha davrga qaytsak menga tashlab ketgan yolg'iz yodgorim singlim yaxshiyam bu Sen bar singlim Yaxshiyam bu tar dunyoda Yonimda sen bar singlim Inson yoshi ulg'ayib borgan sari O'sha bolalik davrini juda tez-tez qo'msab qolar ekanda O'sha davrga qaytgisi kelaverar ekan Hamda o'sha hayotda qilgan xatolarini bosib o'tgan yo'llarini yana bir bor sarhisob qilib qani edi o'sha davrga bo'lsa-ku men butunlay boshqacha yashardim degan nima bo'lardi lekin men akamlarni o'sha maktab davrida akamlar maktabdan kelguncha biz kelib bo'lardik akamlar qachon maktabdan uyga qaytishlarini aniq bilardim-da darhol payta gaz qayerda primusda choylarni tayyorlab tushliklarni tayyorlab ustularini dokada yopib tayyorlab qo'yardim. Chunki akam yoqtirmasdilar. Hali partishlikni yoqtirmasdilar. Hali ham men akamning yuzlariga qarab, tik qarab unda gapira olmayman. O'zi haqiqatan ham oddiygina gapirmaydilar-da. Shu ma'noqalar qilib gapirganda chida bo'ladim.
Muqimiy teatrdan bir vakil o'tiribdi. Nurbek Erkin aka, so'z sizga aka bir. Yana bir bor assalomu alaykumlar, bizni ko'rib, bizni tinglab turgan go'zal jannat makon O'zbekistonni baxtli fuqarolar. Hammalarni yaxshi ko'ramiz. Men odam to'g'ri yaxshi bir kunida, yaxshi bir to'yida, tug'ilgan kunida, yaxshi bir kunlarda bir og'iz shirin tilak eshitishga ham inson haqli. Men mana Yoqub akamni Farhodjon, shoshmay turing. Yoqub akamni Baxtiyor akam, ana Tisha Mo'minov, Yodgor Sadiq, hammalar. Eslash yaxshi narsa. Eslash yaxshi narsa, mana shogirdlar o'tiribdi. Kursiyalar ham yaxshi bo'lsin. Hali mol haqimda siz gapirmadingiz, lekin siz gapirmasangiz ham shu yerda ko'proq sizni gapiryapsiz. Azizlar rahmat. Yaşasın, dünyanı tuzdurup yaşa. Hamu anduhların öldürüp yaşa. İnsan dünyaya kiler bir marta insanlık namını öldürüp yaşa. Bugün çok soruşadı. Siz nemelerini isleyiniz, ben hemen sana isleyim. Bugün biz haqimizda aytilgan fikrlarni men butun umr eslayman. Ba'zida quvonchim ichimga sig'maganidan qaysi biridan boshlashni bilmayapman. Uzr, saqlasiz yasholmas ekan odam chiqib oldim. Ana Farhod Abdullayev juda ham chiroyli gaplarni gapirdi. Rahmat Farhodjon. Qo'shu. Dilroza. Qo'shu deganlariga bir yoshligimni eslagim keldi. Bog'ara qo'ysang qadam Julg'uncha qolmay xandadur Qomatingdan Qomatingdan ay Sarvlar voyay Arar qadingan dur Obodo mana bu chiroq o'chib qolib, mana bu qurg'ur mikrofon ishlamay qolsa ustozlar to'xtab qolmagan. Kajal joyidan davom etsinlar. Lablaring dili pari lali adab sharmanda dur Tishlaring dur bilgimov daryoga gavqar xanda turay Ey! Yeniga orao! Yeniga Ben uzun voyay Her joyda ko'nglim Sende dur Ala şuraka Ala şuraka ovozim bo'lardi yoshligimda Jo'raxon akalarim Endi yiqilgan kurashga to'ymaydi deyishga Degan gap bor azizlarim Jo'raxon akalarim aytganda bir badallarim
titrab ketardi da. Odaday. Oh, kim rahm eylemez halim gecen halim menin küdü bu hasrat tutdan ay kuymagan canım maratsa qarsay bo'lib ketardi. Rahmat. Ustoz Farg'onaga rahmat. Ozgina erkalik qilgan bo'lsak ustoz, kechiring. Yuzlarga kiring ustoz. Rahmat. Mana shu yerga kel. Hozir shunday bir esimga tushib ketdi-da. Sizlar Erkin akam bilan bir chiqish qilardinglar. Men o'zim, men xalq yaxshi ko'raman, lekin shunaqa mazza qilardim, har gal turib olib mana hozir hammamda undaqa biladiganlar, Erkin Yodgor aka, marhamat sizga hozir so'z beraman. Erkin bilan mana 50 yilga yaqin birgamiz. Sahnada ham, ekranda ham, hayotda ham. Ikkalamiz ham mana xalqimizga halol pok xizmat qilyapmiz. O'sha dramatik aktyorlar kuylaydigan sen eslagan narsang hozir mana esimga tushdi. Bu ham eslash, bu ham hammasi eslash. Mana qarang. Ana kampirga uylantirish kim qo'yibdi? Ha? Mana men uylantirsam boshqa gap. Rostmi? Xohlaganingizni olib beraman. O'zingizni bekor olib bering. Yaxshi olib beraman, lekin bir shartim bor. Siz hech qanaqangi ishga aralashmaysiz, qizni ko'ziga ham boshqa ko'rinmaysiz. Qizim bo'ldi-ku, men ko'rmayman, siz ko'rib yuraverasiz. Yo'q, men ishim pishirmoqchiman-da, keyin yana bir narsa. Agar shuni olmoqchi bo'lsangiz, u juda qo'shiq aytganlarni yaxshi ko'radi. Bo'l. Nimani? Qovushim. Qani eshitdinglarchi, qani? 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 Qovushim jon qovushim, naylarni kezgan qovushim, beshyog'ochning yo'lida ko'tarib urgan qovushim. Dididam didamdam. Qovushim xos edi, oyog'imga mos edi. Tagidan loylar chiqib hech kimga bildirmas edi. Dididam dididam. Kavuşum can kavuşum neylerini kezgen kavuşum Beş yaşını yolu da kutları vurgen kavuşum Hey patayin dana Zor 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 Yana var mı? Var. Hanaka? Kırgızca. Kırgızca? Uşansın ayeti. Allah tağını canlıydı, kızlar oynayıp oturun. Kuzmunu çağın çok atıp, mından tekip oturun. Kuzmunu çağın boynuydu, mündeci git koynuydu. Yeah. Koyma, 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 koyma. Yakşı, yakşı, ya. Yana var mı? Yana var. İndiyse. İndiyse? Ha. Kana, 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 kana. Meraj panme japane. Asfali yolda ketyapani Ona kızını kuryapani Otası bir sağol mappani Indi attan kılyapani Koyma, koyma, koyur, koyur Zor, zor Zor, buna kası boğmuydu Bulasın mı? Yana, yana bitti, bitti sırrını aytaman Rus koşuklarını yakış görüldü Orusçası var mı? Orusçası var mı? Orusçası Бар! Нема! Огонек! Ай ты ваш огонек! Я бродил среди скал, я в снегах, ой, замерзал огонек, огонек. Жахар Китора, да? Ай! Yo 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 Agonyok bunaqa aytilmaydi. Agonyok juda haligi salobatli qo'shiq. Mana eshitib turing. Eshitib turing, eshitib turing, eshitib turing. Я бродил среди скал, я в снегах замерзал, и когда в трудный час ты как друг помогал, Агонёк Чаку Агонёк Чаку
свети, свети, свети мне в пути. Чаку? Чаку, чаку, бу хоразымча. Бу русча аганок. Чаку, чаку, хоразымча. Алма пишкан да гелин, дагина тшан да гелин. Алма пишкан да гелин, дагина тшан да гелин. Урама сачи джамалек, белина тшан да гелин. Урама сачи джамалек, белина тшан да гелин. Чаку, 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 чаку. Марабу чаку, чаку. Коп, майли, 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 майли. Яна борну. Яна бор. Шалап пити в чейму ботхог низгял. Агул курбирейму бузаг низгял. Агул курбирейму Kirmasa kulağınız gel. Sevgi ishar etayım ortağınız gel. Kavmetin. Söz navbatını Özbekistan halk artisti Gülçehra Hanım. Cemile var. İş, iş, iş izlep olup gitsin. Hengiz mi karay? Dün okula oyumla geldi durdum. Toğaza açındılar. Biz erken manam Turiyel birge okup, mana 40 Turiyel bitti sahnada icat kıldık. İkinci kursta okup yürgenimizde endi hamma o'qiganlar biladi, kechqurunlar bizi yig'ilib hammamiz etyud qilar edik, parchalarni o'ynar edik, ishlar edik. Erkin minam bizni ajoyib yana bir kursdoshimiz bor edi. Xudo rahmat qilgur, Turdibek Sodiqov degan bizni kursimizda starosta edi u. Bular Skapenni nayranglari degan asardan parcha ijro etishgan. Endi shunaqangi zo'r o'ynashganki, ikkalovlilar ba misol professional aktyorlarga o'xshab o'ynashgan. Haqiqatda butun o'sha domlalar ham kelgan komissiya ham hammasi tam bergan. Keyin yana shuni ustida ishlaymiz, balkim shuni diplom asari qilib olarmiz dedik-da, kechki payt ishlaganimizda ko'chaga chiqsak, shunaqangi yong'ir quyyapti, sovuq. Endi hammamiz xayr xo'sh qildik, ketdik. Ertasi kuni Erkin o'qishga kelmadi. O'sha yong'irda qolib, to' yotoqxonaga borguncha ivib ketib, bu betob bo'lib qolgan. Qattiq betob bo'lib Erkin kasalxonaga tushib qoldi deyshti. Bu yoqda endi imtihonlar kelyapti. Qanaq qilib ulg'iradi, qanaq qilib topshiradi, zachot mana o'qigansizlar bilasizlar. Keyin men komsorgadim. Bolani yig'dik, majlis o'tkazib, yo'q bu bola bizamdan qolish kerak, bu qanaq qilib. Aytishdiki, yo'q, keyingi kursda yana o'qiydi deb. Xat yozib, hammamiz qo'l qo'yib, Ninivannani olib, dekanatga chiqdik, rektoratga chiqdik. Buni ijro etgan o'sha parchani hammasini aytib, biz Erkinni kursda olib qoldik. Hammamiz xursand edik. Hammani xohishi mana shu bo'lgan. Endi bu yetib olish kerak. Imtihonlarni endi topshira boshladi deb bitta o'lsin istoriya KPSS qoldi. Salohiddinov qoldi. Bir mahalda aytibdiki, domla uyimga kelasiz deb, uyimga keling debdimish. Bu endi kechqurun borgan. Borib qarab turganda qarasa hech kim yo'q. Qatdan zuvana chalishi bilmagan qarab qarsa bitta kuchi Vau, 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 qilamiz. Qarab turib. Muncha akillading bor. Xo'jayiningni chaqir, debdi bu. Erkin. Shu payt Salohiddinov tepada qarab eshitib turgan ekan. O'sha ana balxonasida. Keyin eshikni ochib kiring debdi-da, bo'yini kirgan. Oyisi olib kelib bo'lkanon qirqilgan ekan. Olib kelib, oling.
nondan yeyin deb qo'yishibdi. Non yesam meni qo'yib berar ekan domladim. Olib yiyvurdim, nonni olib yiyvurdim dedi o'zim. Haligi joyda domla kelibdi. Men sizga savol beraman. O xudo urdi, hozir endi mendan suriydi deb erkin shuna nonim qoldi. Ozimda o'tiraman bir mahalda. Kamilov nimaga mana itdan so'radingiz deganmiz. Mendan nimalar xafa bo'lmanglar Fatima, Zuhra, kuyovlar. Sizlar endi bugun nima? Uy egasidek sizlar. Bizni ham xotiramiz joyida. Biz ham eslalamiz. Lekin bitta kuyovingiz bar gapiradi. U iloji yo'q endi. Uzr. Uzr, assalomu alaykum ustozlar, yaxshimisizlar? Omonmisizlar, xush kelibsizlar. Boringlarga shukr, dada, yaxshimisiz? Salomatmisiz? To'g'risini aytsam, bu yoqqa Farhod aka siz bilan bo'yim o'lchagani chiqdim. Bemalol. Hali obitam bor. Umri uzoq bo'lsin. Shu to'g'risini aytsam, dadam to'g'risida hech narsani esla olmayman. Ya. Chunki dadamga yaqin kelsam esimni yo'qotib qo'yaman. Chunki haqiqatan o'ziga yarasha hayajonlari bor, o'ziga yarasha bir zavq shavqi bor, o'ziga yarashaligi nima deydi, shiddati bor. Mana shu shiddatni to'g'risi o'rganganmiz bu insondan. Bir kuni hamma kuyovlarini chaqiribdilar-da, men doimgidek bora olmaganman. Hammasi chaqiribdilar-da, meni so'rabdilar. Valijon qani? Desalar, shu tomoshada odamlarning xizmatida yuribdi desa, aytib qo'yinglar, hadib yelib yugurolmasin. Sen o'ziga qarasin, hozir bilinmaydi, keksaygandan keyin qiynaladi. Mana ham 35 yildan beri yelib yugurib debdi-da, qaynonamga ko'z tushib qolib, hozir hech narsa bo'lgani yo'qdir. Ana shunaqa. Men bugun ko'p narsani eslamayman, chunki shuncha odamlar eslab turgan. Hozir bizni televizion ekranlar orqali, sevimli telekanal orqali ko'rib turgan odamlar biz bilmagan narsalarni eslab turganligi uchun ko'p narsani eslamayman. Chunki bu inson qancha gapirsa shuncha kam. Mana nevaralari bo'ladi shu inson. Sher to'qibdi bobosi haqida. Shu aytsin. Sher to'qibdi. To'xtamasdan ijod qilyapti bu yer. Dunyoda bobolar ko'p. Erkin bobom boshqacha, ming dardga bardosh bergan, yashang million yoshgacha. Lekin o'g'ling sandan yaxshi bo'pti, ancha aqlli ancha. Dunyoda dadalar ko'p. Mening dadam boshqacha. Ming dardga bardosh bergan, yashang million yoshgacha. Men aytdim-ku, meni ko'rsatuvim zo'r, nimaga deysiz? Hamma o'zini maqtab aytib oladi bir yo'llar. Ayting yana. Albatta, siz to'g'risini ham shu yerda o'qiyveradi. Dunyoda artistlar ko'p, lekin siz juda boshqacha. Sochingiz yo'q bo'lsa ham, yashang million yoshgacha. Uzr. Bobolari polvondir azar.
Ben bugün hiç kinalmayayım ben. Çünkü cüde hamma özümü, akalarım, apalarım, hamkasplarım. En muhimi sabırlık ve adablık adamlar bilen bugün işle yapmam. Ben cüde kursam var. Bana şunlardan bir tersi bak Gülşehir yapam. Özbekistan'da hizmet gösterken artist. Merhamet söz sizge. Siz bana erken ekem bilen, bana yadgar ekem kop, birge birge bana işle gelsinler. Hatıralar var elbette. Erken ekem, akacan katta harfler bilen ben bahtliyman deyişke haklısız. Eğer eslesiniz, yadınızı bulsa, o şey 74. yıllar kegenimde, birinci bölü baş kahramanı, o şey karakçılarda ameliyanı verişken de, yani şu yad bırakken bilen bir gelgide ikerleriniz, bence yol yorularını kursatken sizler. Ben hali sahneni kurmakken, hiç nesini bilmiydiğen, buradan bir katta rol verişken, rası korkamad, leken atayı çeçek kılıp, bana şu yoldan op çıkan sizler, şu rolü bana icra etken ben. Siz bilan juda ko'p sahnadosh bo'lganman, yana oltin devorda bo'lganman, kelinlar qo'zg'olanida bo'lganman, lekin eng katta narsamiz siz bilan bu 3 kunlik dunyoda bo'lgan. Istardimki, mana shunaqangi rollar juda ko'p kelsa, siz bilan uzoq yillar sahnadosh bo'lib o'ynab yursam, umringiz oq, umringiz baxtli bo'lsin, o'tkazasiz. Sog' omon bo'ling. Rahmat. Biz bu yerda izlamoqchi bo'lgan odamlarim bor. Mana meni teatrimda ikkita aktyor aktrisa o'tiribdi. Mehriddin, Dilnoza, sizlar sizlar ham endi masalan Erkin akam ko'proq haligi nima deydi, dakki beradilar. Ayrim aktrisalarimizga, bu salomni bilmaydi bu. O'tib ketyapti, salom bermaydi. Qanaqa bu? Deb qoladi, tutaqib qoladilar. Sizda shunaqa ishlar bo'lmaganmi? Ishqilib shulardan bir eslanglar, gapiringlar sizlar. Erkin akam bilan juda ko'p voqealar bor. Bittasi hozir mani yodimga shunaqa tushdiki, onam bilan bo'lgan voqea, rahmatli onamiz mana shu ustozlarimizni hammalarini yaxshi ko'rardilar. Biz bolaligimizda televizorni ko'rganda Yoqub akam chiqqanlarmi, Tesh akam, Yodgor akam, Erkin akam, Muhammadjon akam hamma chiqqanda Baxtiyor akalarni siz ko'rganda mani san'atkor bo'lishimni orzu qilganlar. Qaniydi, bir kun keladimi bolam? Shu insonlarni yonida seni ko'rish nasib qilarmikin deb orzu qilganlar, niyat qilganlar. Mani to'yim o'tganda, to'yimni Erkin akam o'zlari olib borganlar, oxirigacha chiroyli olib borib, o'shanda onam sal mazalar yo'q edi. To'yi o'rtasigacha bo'ldilar-da, keyin uyga ketdilar. 5-etajda turaman Chilonzorda. To'y tugagandan keyin uyga ketish kerak kelin bilan. Chiqsa mashina yo'q, Erkin akam mashinani olib keldilar. Mashina, men aytdim, ustoz sizni ovora qilmaydi, yo'q, o'tir dedilar mashinaga. Mashinaga o'tirdik, kelin kuyov. Yomg'ir yog'ib turdi Erkin aka, esingizda bo'lsa ustoz. Uyga olib bordilar-da, endi kelin bilan biz chiqib ketayotganda to'xta dedilar, uyda kim bor dedi. Onam borlar uyda desam, to'xta dedilar. Endi buni men nimaga esladimki, ketsalar bo'lardi. Ketmadilar-da. Shunda mashinaning orqasidan kitob oldilar. Kitob olib, men bilan birga chiqdilar tepaga, 5-etajga chiqib, onamni yonida o'tirib, kitobga yozdilar-da, onamga mana shu bolani tarbiya qilyapsiz. Ilohim shu bola shunaqa inson bo'lsinki, shunaqa san'atkor bo'lsin, bizdan o'tadigan zo'r san'atkor bo'lsin deb duo qilganlar. Men buni esdan chiqazmayman. Erkin dodam bilan Mirzo Ulug'bekda ishlash nasib qildi. Men bundan juda ham baxtiyorman. Erkin aka sizga aytishga uyalardim. Mafiruzaman, Ulug'beklar. Bilasizlarmi? Erkin akamni hech 70dan yoshgan odamga o'xshatmayman. Erkin aka shunaqa ishlaysizki, men sizni o'sha 18-20 yasharli yigitni bir organikasini, quvvatini, o'sha romantikasini his qilaman-da. Bir narsa esimga tushdi, Gulchehra opa, Talvasa spektakli esingizda bo'lsa, Erkin akam siz bosh qahramonsiz, men teatrga kelganimga ko'p bo'lmagan, yosh kelinchak edim. Joyim kelguncha tez tamaddi qilgim keldi, oshxonamiz bor. Bir narsa bo'ldi-yu, chiqishimga kech qopmandi. Bir payt shovqin-suron bo'lib ketdi,
o'sha yerda faqat Erkin akamni o'ylab turibman de. Hozir Erkin akam bir narsa desalar, men keyin qanaqa bosh ko'tarib yuraman bu teatrda. Kutganimdan ham ziyodasi bo'ldi. Erkin akam shu vajohat bilan shunaqa yomon holatda ekanlar, bilasizmi? Taniqli bo'lganmi, sahnani tomoshabin zalini orqasida praktikani o'tayotgan talabalar o'tirgan ekan de. Shu qadar yomon holatga tushdimki, shu yer yorilsa kirib ketsam de, shunaqa uyaldim. Lekin Erkin aka, men sizdan tariqchalik xafa bo'lganim yo'q, bilasizmi? Siz menga juda katta saboq berdingiz-da. Ana o'sha voqea sabab hozir chiqish joyimga titrab, hayajonlanib, hozir nima bo'lib qolmasin, g'aflatda qolmay, kech qolmay deb turaman. Erkin Komilov bizga, yoshlarga haqiqiy mahorat darsini o'taydigan aktyorlar. Ayniqsa Erkin Komilov menga raqs ketishlari shunaqa ham yoqadi. Chiroyli chiroyli ayollar gapirsa, yana chiroyli chiroyli ayollarni gapirishini xohlayveraman. Dilora ham o'tiribdilar bu yerda. Dilora Meganberdiyeva, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Erkin aka haqida rostini aytsam, nimani gapirsam ekan deb o'ylaganimda, shunaqa gaplarim ko'p sizga Erkin aka. Aktrisalar juda kam kelibdi milliy teatrning aktrisalari. Necha yoshiga kirishidan qat'iy nazar, yoshi katta bo'ladimi yoki kechagini teatrga ishga kelgan bo'ladimi, yosh aktrisa bo'ladimi, umuman teatrda ishlaydigan ayol bo'ladimi? Erkin aka bironta ayol to'g'risida yomon gapirishga ruxsat bermaydi bironta odamga. Kerak bo'lsa urib ham tashlaydi o'sha joyda Erkin aka. Men aytdim, qarab turib, Erkin aka, siz shunaqamisiz? Siz urushqoqmisiz desam, Dilorom nima qilay, meni yuragim chidamaydi meni aktrisalarim to'g'risida yomon gapirishsin deb. Meni havasim keldi. Chunki meni bunaqa zarafim oladigan, meni deb urishadigan odam yo'q. Men agar qo'limdan kelganida-chi, Xudodan bitta narsani siz uchun so'rardim. Sog'liq va yoshlik. Siz Erkin aka, Yoqub aka, Yodgor aka, Gulchehra opa, To'ta opa, bunaqa aktyorlarni-chi biz asrashimiz kerak. Va biz rejissyorlarimiz sizlarni ko'proq foydalanish kerak. Bizga sizlar bilan ishlash, birga ko'rishish, birga dasturxon atrofida o'tirish nasib qilsin. Rahmat. Mana Anvar ukajon, siz har gal bizni ko'rsatuvdik, imkon qadar kelyapsiz. Men sizdan juda minnatdorman. Rahmat. Keling, marhamat, so'z sizga. Avvalambor assalomu alaykum. Aziz mana shu bugungi ulug' ustozni hurmat qilib kelgan barcha ustozlar, hamkasblar, men ham endi o'zimni bir kichkinagina bir aktyorcha deb shu bilaman. Erkin aka, umringiz uzoq bo'lsin. Xudoim, meni jiydagulda ko'p tarbiyaladingiz. Yana kamida bir 70-80 yil sahnada shu yosh yigitdek bo'lib, mana shu xizmat qilib birgalikda, birgalikda ustoz. Bizga yo'lingizni bersin. Endi bilaman, ustozim xorazmchani yaxshi ko'radi bir. Hali Dinozaxon aytdilar, Erkin akam ustozimiz yaxshi raqsga tushadilar, men yaxshi ko'raman dedilar. Xorazmchani mendan ham yaxshi o'ydi ustoz. Bir xorazmcha bo'lsin, bo'lmasam ustoz bilan birgalikda mana. Kesekten suunu alın yürekten çalınla tandıra kesekten suunuz aksın dirsekten oynanla besme besekten suunuz aksın dirsekten ey oynanla besme besekten ammala katı boynalı lombalda katı boynalı asmana uçup aylana uçup şatala katı boynalı kaslanıp takı boynalı bir çenge kılı boynalı asmana uçup aylana uçup şatala katı boynalı Tenengde
katıp oynalı, her yerde katıp oynalı. Asmana uçup aylana uçup şartala katıp oynalı. Olmala katıp oynalı, olmala katıp oynalı. Asmana uçup aylana uçup şartala katıp oynalı. Rahmat, rahmat azizler. Şimdi bir de iki tane halk artisti odapına oturuştu. Teşekkür ederim. Kamileke kapırsam mayılı mı? Ben bari huzur. Kamileke de yanım sabah var. Kup işkansızlar ayetkemen yana bir madde kaytarman. Kağıtta bir uçuşu da biz kaç kadar yağda. Şimdi kahnada bir 2000 adam. Adam bitti adam kaç kadar çıkıp tanıştır yaptı bana. Bugün Milli Tiyatro şu yerde bana ustaz sanatkarımız Yakup'u oturttular. Ahmet Canak'a. Yok bakayım tanıştırı baktın ki aylanı aylanı benim ana Kamil Akam oturttular Erkin Uf ana uzunumuzdan çıkan çırayla hafızamız var ana Suyun Akhan, Zamir Akhan, Zabirova deyip tanıştırdım ben uyarı böyle oturdu Kullas kalam 3 yaş tuttu geldi 1-2 saat oturdu ki iki taşkarıya çıktı Abdobuz'a oturdu Kim Abdobuz'a oturdu ki de Ya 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 kaçkara Kim Abdobuz'a oturdu ki kamaları ketiyetken eken bir tanesi Maya kanı kettik biz ben dedi Erkin Akam bana Yürüyün ben, yengil maşına yapıp gitmemiz dedi. Biz yengil maşına oturup da kettik. Şimdi anca yolu yürüyün, dalaya kekenizde ki, tohtayla şöyle su barıken, aradan bir çöp, kollarını yuvarlayıp, şimdi yuvun etken de ki, öte bir 5-6, bir kança kalkoşçular, hizmet buraya, ya, Kamil Aka, diye bir Erkin Aka'mı görüp, vay Kamil Aka'm gitme, yürüyün, yürüyün. Abba, bu lan, arkadaşlar, Erkin Aka'm uyarmasın deyip, sekin maşını eşiğini açıp, içkere girip, eşiğini mahkeme oturup ben şimdi. Kamil Aka, yakışınız var, ha yakışı. Kamil Aka, tohtatır, Kamil Aka, tohtatırlar, tohtaylar. Şart ki, benim eşiğimi açıp, yaka çıkayım. Aldım, Mumin Aka'yla tanışı varın ki, imamla yardaşlar sizler de. Yine münaka vakiler cüda kop. Ben bir tek yapayım maksimum. Erkin Akam hakikaten dua organ ustas. Sanatkar bana 50 yıldan aştı biz hali studentlilik. Ama bir sahneleri kattaşladı. O şey eski tiyatrda. Biz bana yakıcan akam. Bana şimdi ustazlarımız yanımıza oturuptu. Erkin Akam bile bana 50 yıldan aşı yamayan bir kızmat kıyamız. Kop rollerde dublör bakıyamız. Hazırına bana Navai spektakilde bir oyunu yapıyoruz. Hüseyin Bey Karan'ı. Ben etmaksimum ki kop Dua agan ustası. Aynısı şükür eke, biz kop uylarda bugamız, biz kop çakırardı. Ben şu erken egemden kop bargamız. Ben şu sıtkıdıldan dua kılgen ustazlarını, ata ananın duasını alırken insanlardan bitti. Şunun için kan bulmaydı. Şunun için hem kan bulmaydı. Şunun için hem maşhurlar kop. Lekin seviklisi kan. Halkını dileden çukur urun agan suyuklu sanatkarlardan biri. Uşa, ben bilemem. Başta kop taşmışlar bugan, kop herkeli vakiyeler bugan diyem sabır kıldı. Çidedim, sanattan uzakı gitmedi. Oşun matanat, oşun mehri bana. Biz uzunumuzda yamayan işlep kop narsa uğurgen yamış. Sahnedaşlar rağmen de sizi teşekkür, umuruz abi. Bak, yardım. Merhaba canım ki, merhaba. Söz sizge ki. Abdü Kunduz'a geldi ki.
teşekkürüm bilen Erkin akam hakikaten şükür akamı judayam hurmat qilishadi, ruhlariga gard qondirmay mana yashab kelishyapti. Aytildi bu yerda juda ham ko'p gapirishadi. Shuning uchun ustozni eslasak ham ziyon qilmaydi. Erkin akam aytib berganlar o'zlari borib rol ustida birga ishlardik. Shukr akam chaqirardi, borardik, ishlardik. Ba'zida Erkin qaynatma sho'rva solib qo'ygan rolni ustida ishlab nima bo'lganimizcha sho'rva tayyor bo'ladi, keyin sho'rva ichamiz bir terlab deb. Bir kuni yaxshi chiroyli qo'y go'shiga qaynatma sho'rvani solib qo'ydim dedi. Kim bir ikki marta so'radilar ishlab turib. Bo'ldimi? Qaynatma sho'rva pishdimi dedi. Yo'q, hali bor shukr aytsam. Yo'q, tezroq pishirgan, shakar kelsa makaron tashlab yuboradi. Yo'q, hozir bo'lib qoladi deb tursam dedi. Lip etib shakar ham kelib qoldilarda dedi. Kirdilarda, keyin shartta oshxonaga kirdilarda, "Ey, sho'rva qilyapsizlarmi?" dedilarda. "Ha," desam. Bir dasta makaronni olib sharaq etib o'rtasidan bo'lib tashavarlar qaynatma sho'rvasi ustiga. Keyin kirdim. Kirsam Shukr aka menga qarab, "Nima? Makaron tashavardimi?" "Ha, makaron tashavardi. Shakar opam desam, aytdim-u senga tezroq qilgin deb. Yur endi mashinani hayda Chorsiga borib qaynatma sho'rva ichib kelamiz." Agar Shukr akam rahmatli bugun tirilib kelsalar, Erkin akam o'ynagan mana shu taqdir sinovlaridagi rollarini, Ulug'bekni ko'rib, mana shu Mo'min cholni ko'rib, ko'p rollarini ko'rib, barakalla Erkin, men sendan roziman degan bo'lardilar meni nazarimda, boshqalar nazarda ketgan. Sağ bo'ling. Erkin aka sağ bo'ling. Salomat bo'ling. Menimcha ham kelmasalar ham o'sha yerda hammasini bilib turibdilar, hammasini. Chunki xonalarida suratlari, siz aytganingizdek, biron bir joyda Shukr bir haqida gap ketsa, men teshvoy ekanman, lekin akam ham darrov dik bo'lishib ustozga biron bir gap yutilmay aytganingizdek shunaqa qilishadi. Shuni o'zi kifoya deb o'ylayman men ustozlarga. Endi azizlar, bu yerda ko'p maza odamlar o'tirishibdi. Yana bir maza qilyapmanki, men shunaqa xursand bo'lib ketyapman aynanaysizlardan. Hech kim hali chiqib ketay deb hali yiqilib qochish bo'lmayapti, boshqa qilmayapti, odob, hamma chiroyli ekan ekanini yuzi ko'zimi bilmayman, yo mani zo'rligimmi bilmayman nima bo'lsa. Mana qo'shmasdan. Yo'q. Men qo'shmasdan aytasim yo'q. Men demoqchimanki, shunaqa odobli yigitlarimizdan bittasi bizni teatr ajoyib aktyori Tolib Mo'minov. Hech tegmagan gaplardan gapir. Bugun hamma gap gapirildi Erkin akam haqida, endi qancha gapirsa shuncha oz. Men avvalambor aytdim-ku, nafaqat meni otamni ustozlari, otamni ham akalari, ham safdoshlari, ham sahnadoshlari. Men u keyin kelganman, 25 yil bo'ladigan bo'lsa, o'sha Qatag'ondan boshlab, Abul Fayzxon spektakllaridan boshlab, hozir Alisher Navoiyli spektakllargacha birga o'ylamaganman. Hattoki meni otam bilan shunchalik ustozlarim bilan, Yoqub akam bilan, Yodgor akam bilan, Erkin akam bilan, Muhammadal akam bilan ota bolani o'ynaymiz, aka ukani o'ynaymiz deb tasavvur ham qilmaganman, lekin men yaratganga shukronalar aytamanki, avvalambor otam sabab men shu dargohga, shu teatrga kelganim va sizdek ustozlar bilan yonma-yon o'ynayotganim, chunki endi katta baxt bu Erkin aka. Sog' bo'ling. Baxtimizga omon bo'ling. Abdug'ani, mana Erkin akam bilan bitta filmda ota bolani o'ynadingiz. Mana shunday baxtga ham muyassar bo'ldingiz. Bu odam bilan ota bolani o'ynash bu odamga qiyin. O'shancha qani bir yorilingchi. Ancha qiyin bo'ldi. Endi biz ham yoshligimizda, mana yosh aktyorlarimiz aytgandek, shu o'qib yurgan paytimiz yoki ishlab yurgan paytimiz, mana shu insonlar bilan hozir eslab o'tganman, shu yerda o'tirgan ustozlar bilan shularni bir qo'lini olib salomlasha olarmikanman degan bir bor edi. Ularni haqiqatdan avrasi bor deyapsiz. Haqiqatdan juda katta avrasi bor, yaqinlashish juda qiyinda. U qo'rqishmas. Savolati bormi? Men shu inson bilan mana shu Akmalxon Ibrohimov rejissyorligidagi serial orqali shu kishiga sal yaqinlashdim. Bu insonni men yaxshi ko'rardim girdobda o'ynaganlarida, shu dotlab o'ynaganlarida Aziz Qosimovni. Shunday yaxshi ko'rardim, to'g'risi ochiq gap bu. Mana hayotda bir muhabbat bor, yigitni qizga bo'lgan muhabbati.
haqiqiy muhabbat bo'lsa, o'sha yigit qizga ayta olmaydi. Uni ta'riflab bera olmaydi yoki birov so'rasa, qanday yaxshi ko'rib qoldingiz, ta'riflab bera olmaydi. Bu faqat ayolga emas ekan, insonga ham ekan bu. Men shu insonni shunaqa yaxshi ko'rardimki, Akmalxonga aytib berdim. Rahmat sizga dedim, to'g'rimi? O'sha serial boshlanganda Erkin aka bilan o'ynaysiz deganlar, "A, birinchi cho'chdimda keyin sekin-sekin shu inson bilan qo'lini olib ko'rishsam, shu insonni ozgina suhbatini olsam deb yurardim. Sizga rahmat" dedim-da. Shu bu insonga bo'lgan o'zimning ichimdagi muhabbatda, bu insoniy muhabbatni aytish qiyin. Bu inson boshqacha, men uchun boshqacha ana qilganman-da. Shuning uchun Erkin aka sog' bo'ling. Erkin akam shu serial davomida aytib qolardilar. Yuzga kiring desam, "Yo'q" dirdirlar. Men 127 ga kirib ketsam ham mayli dirdirlar. Men har doim gaplashsam 127 ga kiring deyman. Hamid Toshpo'latov. Mehmonjondan aynan ay. Avvalambor assalomu alaykum. Men Erkin akamdan katta bir hayotga, katta bir san'atga, teatrga qaytargan boshli shu odam bo'ladi. Ko'chada adashib yurgan paytlarimda shaytonat boshlangan payt edi. 96-mi shunaqa bo'lsa kerak. Shuni bir joyda ko'rib qolib, o'tirib, naq yuribsan. Ha, yuribman aka. Nima ish qilasan? Ha, yuribman-da. Shaytonat boshlangan. Bo'ldi, shuncha yurding ko'chada bo'ladi endi. Qaytgin. Shu odam orqali kelib mana ustoz Yodgor aka, haqiqatda shularga men minnatdorman. Bitta qizlar sizni yaxshi ko'raman. Men Yoqubdan ko'proq o'rganaman. O'g'illiman, ha, bo'lmaysiz ustida. Yodgor akadan o'g'illiman. To'tabadan buni aytmayman. Men Mirzo Ulug'bekda Pirizindoniyni o'ynayman. Alisher Navoiyda Shayx Rustamni, Erkin akamni kelib kuzatib o'tiraman. Mirzo Ulug'bekda chiqib poylab o'tiraman. Xonasiga kiraman, to'rdan keyin so'zni qaytarib olaman. Keyin sahnaga chiqib qoyil qoldim. Tilovat qiladi. Zo'r-zo'rda. Umringiz uzoq bo'lsin usta. Gap yo'q. Bizda shunday asta-asta bu ko'rsatuv yoqmagandan keyin udumga kirib borayapti. Erkin aka, sizga so'z. Yuragimdan nimaki ezgu istaklar bo'lsa, yaxshi tilaklarim bo'lsa bugungi kunda sizlarning xonadonlaringizga. Ne yo'qotishga uchraydi inson, ne yo'qotishga duch kelar zamon. Birov yo'qotadi ko'krak nishonin, birov yo'qotadi o'zin benishon. Birov yo'qotadi gullagan baxtin, birov yo'qotadi zarnigor taxtin. Birov yarim nonin yo'qotar, birov yo'qotadi dunyoni teng yarmin naxtin. Birov yo'qotadi jigarbandini, birov yo'qotadi hayot qadrini. Birov gar yo'qotsa ota merosin, birov yo'qotadi ota pandini. Ne yo'qotishga uchraydi inson, ammo bir yo'qotish yomondir. Yomon. Kelinglar, azizlar, ilohim iymonimiz yo'qotmaylik. Oqibatimiz yo'qotmaylik. Umrimizdan oxirigacha birga bo'lib to'ylarimizda, mayli bandamiz og'ir kunlarimizda yonma-yon tursak, bundan ulug' baxt yo'q. Omon bo'linglar. Qushlar qanotida tosh ko'tarmagay, kibrigan bir umr yosh ko'tarmagay. Uchirgan nihonni bosib o'tmagin, kim aytar maysalar bosh ko'tarmagay deydi. Oqibatli bo'lsin. Sog' bo'ling. Sevimli kanaldan uzoqlashmang. Sevimliyda sevimlimiz.